Kimdir mol dünyaga mehr qo'yadi. Kimdir suymaganni suyib o'tadi. Muhabbat o'rniga nafrat tuyadi. Faqat yaratgandan so'raymiz najot. Bilamiz 5 kunlik o'tkinchi dunyo. Odamlar farzini sunutdik go'yo. Xiyonat qariga botyapmiz go'yo. Faqat yaratgandan so'raymiz najot. Bilamiz 5 kunlik o'tkinchi dunyo. Odamlar farzini sunutdik go'yo. Xiyonat qariga botyapmiz go'yo. Faqat yaratgandan so'raymiz najot. Bunaqangi yer chizib o'tirishingga qaraganda seni sevgilingni boshqa odam olib ketadi yo. Qo'ysin-chi, u senga sevgisi hal qilmagan bo'lsa, yoningga kirishga qo'rqsa, tomoshani eng qizig'ini ko'rasan qizim. Senga etagini ochib bergan qiz boshqalarga ham tegib kirib chiqmaganligiga qanday ishonasan? Dada, meni erma, tinch qo'yasanmi? Yo'qman. Iflos. Ko'zingni suzmagin deb hech marta aytganman senga. Dostonni ko'ngli umuman boshqasidek. Ayni o'sha bittasiga kulganingizni, bittasiga berganingizni ikkinchisi ko'rmasin, bilmasin deyman-da. Bolam. Hech kontrol olmayapman senga. Yo'q, Sabriyani menga bering. Bilaman, Sabriyani yaxshi ko'rib qolgansan. Sabriya hali juda ham yosh. Keyin u seni aytayapman-u, o'ziga aka deb biladi. O'g'lim. Buni sen ko'nglingdan chiqar. Chunki aka singil hech qachon turmush qurmaydi. Yo'q, Sabriya meniki. Meniki. Sabriya meniki. Meniki, menga beringlar. O'yla. Hey. Dada. Bu yigitni qarang. Buni aqlini zaif deyishadi-yu, lekin fikrlashini qarang. Hamma narsani biladi. Qarang dada. Rostdan ham meni qizlarim boyaga yetib qoldi. Hali sepam yig'maganmiz. Saida ham bekorga kuymayapti. Qizlarni turmushga berish kerak. Bolalarimizni uylantirish kerak. Uni ustiga bo'ynimizdagi qarz. Hammasi yaxshi bo'ladi, Xudo xolasa. Bu shunchaki iltimos emas. Men uchun juda ham muhim bo'lgani uchun yoningizga keldim. U bolalar men uchun juda ham yaqin inson hisoblanadi. O'zingiz hal qilib bering shu ishni. Xavotir olmang. Men har qanday ishga jiddiy qarayman. Ko'ngilni xotirjam qiling. Hammasi qonun doirasida bo'ladi. Sizga ishonaman. Shuning uchun ham yoningizga keldim. Bu yigitlar olis qishloqdan kelib, shu yerni o'zida o'z hayotlarini mustaqil qurishyapti. Ko'ngillari cho'kib qolishini umuman xohlamayman. Menimcha, siz meni yaxshi tushundingiz. Singlim, men o'z ishimni yaxshi bilaman. Gaplaringizga qaraganda, ularga advokat xizmati bilan birga ruhshunos kerakka o'xshaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham ular panjara ortidan tezroq chiqsa bo'lgani. Chiqqanda ham ularni nomiga do'q tushishini xohlamayman. Hammasini tushundim. Endi siz boring. Men ishni boshlayman. Yana xabarlashamiz. Bo'lmasam sizdan faqat yaxshi xabarlar kutaman. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi qoling. İsmoil. Hey İsmoil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelyam aka. Dadang bormi? Ha, uydalar. Chaqir. Yusuf, dadamni chaqir. Xo'p, hozir. Assalomu alaykum. Ergash aka, yaxshimisiz?
Yine pulumunu sorup geldim. Kaçan kaytarasan? Kaçandan beri çözü yürüp sana oza? Ergeş eken yaş geldiniz mi? Okacan, siz hatır olmayın. Kuda halası kaytaraman pullarınızı. Endi yoz kulları bilasiz non unaqa uchib ketmaydi. Shunga ozgina cho'zildi-da akajon. Ozgina emas, juda ko'p cho'zilib ketdi. Qarzni-chi? To'lashni bilgan odam oladi. Akajon. Endi to'richining biz ham qiynalib hozir mavsum emas. Qaytaraman akajon. Xudo xohlasa. Har kuni non sotayotgan bo'lsang, nega pullarimni bermayapsan? Aka, non sotilyapti. Lekin bilasiz, unaqa katta pul qolmaydi. Xarajat o'zidan ozgina foyda qoladi. Shu qolgan foydani ham oilamga bermasdan qarzga yig'yapman sizga qaytarib berish uchun. Ozgina sabr qiling, akajon. Ismoil, menga qara. Seni niyatingni men bilib turibman. Meni aldashga urinma. Nimalar deyapsiz? Qanaqa niyat, aka? Qalbimda yomon niyatim yo'q, akajon. Nima deb aldayman sizni? Sen pullarimni bermasdan Toshkentga qochib ketmoqchisan. Yolg'onmi? O'g'lim. Qanaqa Toshkent, akajon? Qayerdan oldingiz bu gapni? Hammaning og'zida shu gap. Narsalaringni yig'ishtirib Toshkentga ketib qolmoqchimisan? O'g'ling chaqirayotganmi shu? Tavba qildim aka. Bu tuhmat akajon. Qo'ychi. Otamni, oilamni, farzandlarimni tashlab Toshkentda nima qilaman? Uni ustiga u yerda meni yashaydigan uyim yo'q. Oddiy bir novvoy bo'lsam, u yerda qanaqa yashayman? Bu bo'lmagan gap akajon. Bo'lmagan gap bo'lsa, el ko'tarib yurmaydi-yu. Yo meni ahmoq qilmoqchimisan? Akajon, bu uydirma gap. Agar men ketsam, sizga aytmasdan ketamanmi? Bo'ynimda qarzim bor. Siz yaxshilik qilib qarz berdingiz. Shu qarzni men rahmat aytib, ikki qo'llab bag'rimga sizni bosib qaytarib berishim kerak. Xudo xohlasa to'y qilganlaringizdan niyat qilganman. To'ylaringizda nonlarni o'zim tekinga yopib beraman, akajon. Ota-bobolarning xoklari yotgan joyini hurmatini bilmagan. Elni tuzini hurmatini bilarmidi? Og'ziga qarab gapiring. Ergash boy, yaxshi emas. Sal o'ylab gapiring, menga qarang. Nega buncha tushunmagan odamsiz? Beraman deyapti-ku. Nega ezmalanasiz? Dada. Ezmalansam, o'zimni pullarim uchun ezmalanyapman. Siz og'zimga urguncha bolangizga tarbiya bersangiz bo'lmasmidi? Ergash aka. Ergash boy, o'g'limga ortiqcha gap kerak yo'q. Qo'liga pul tushishi bilan qaytaradi. Menga qarang, Ergash boy. Boring, bizni ishdan qoldirmang. Bittasini yosh desam, kattasi undan o'tadi. Menga qara, chol. Qolishingdan ketishing yaqin bo'lib turibdi-ku. Undan ko'ra oxiratingni o'ylab, o'g'lingga tarbiya bersang bo'lmaydimi? Qari eshak!
Ağzınızga qarab gapiring. Kim qara eşek? Dedim qalasan qara eşek bo'ldim. Gapir. Ko'zingni bosing. Qaramadingmi? Bunaqa qilma. Es. Qaytarib beraman dedim-ku. Yeb ketadi deb o'ylayapsanmi? O'zingni bos o'lim. Hey Ergashboy. Bo'ynimdagi qarz bilan o'lish niyatim yo'q. O'lsam ham bo'ynimdagi qarzni to'lab ketaman. İsmail'in kolu pul tüşü bilen uzağa barı bir adı. Barın şimdi. Bu uyge, umman kadem izi basmayın. Hayır seller geye. Assalamu aleyküm. Hıdaya. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Va alaykum assalom, meni asal qizlarim, shakar qizlarim. Babajon, nimaga meni uyg'otmay chiqib ketdingiz? Ha, ona qizim, meni oftob uyg'otdi. Ha, sizni ham oftob uyg'otadi deb sekin ketordim. Unda nega meni oftob uyg'otmadi? Men ham hayronman qizim. Balki uyg'otgandir. Siz sezmay qolgandirsiz. Ana opa, ko'rdingiz mi? Siz har kun derazani yopib qo'yasiz. Oftob meni uyg'otganini ham bilmay qolaman. Ona qizim, ha. Dadajon, menga pushti tufli olib bermoqchi edingiz-ku. O'tgan bayramda olib beraman degandingiz. Olib beraman, bolam, olib beraman. Olib beraman, asalim. Olib beraman, qizalog'im. Dugonamni dadasi olib beribdi-da. O'shanga siz ham menga olib beraman. Xo'p, bo'ladi. Olib beraman, bolam. O'zim o'rgilay asal qizim. Albatta olib beraman. Xudo xohlasa olib beraman, jonim qizim. Voy asalim, asalim. Asal qizim mana. Olib berasiz. Olib beraman. Olib beraman. Bo'pti, bora qo. Dadajon, bolalaringizni duo qiling. Ha, qani. Iloho amin. Bugun borib maktabdan hamma fandan 5 olib kelinglar. Allah! Sağ aman bolilar, ballarım, sağ aman bolilar. Yaxşı bolilar. Bolilar. Hayır. Bolilar. Şayda? Oy, assalamu aleyküm. Yaxşı mısınız Şayda? Tuzluy musunuz? Sağlıklarınız yaxşı mı? Ballarınız yaxşı mı? Rahmat. Yaxşı emas ekanligingiz ko'zingizdan ko'rinib turibdi. Şayda xon, qarang. Butun mahalla kuy orasida qo'ni qo'shni har kim insonlarni og'zidan eshityapmanki, sizni hayotingiz to'g'risida. Axir kundoshingiz. Kundoshingiz sizga hech qachon kun bermaydi. Iltimos qilaman sizdan, Shaydo, meni ikki og'iz so'zimni eshiting. Bilasiz, ayolimni vafotidan keyin menda ozgina qiynalish bo'ldi. Farzandlarim hammasi o'z yo'liga. Lekin sizdan meni bitta iltimosim, eringiz bilan ajrashing. İltimos qilaman. Nima? Ko'chada qolmaysiz. Men sizni xotinlikka olaman. İltimos qilaman sizdan. Bu sizni eringiz qachongacha yuradi? Mana ahvolni qarang. Mana hattoki qarzlarni bergani yo'q, so'rab keldim. Umrini oxirgacha bu shunaqa o'tadi. Agar menga teksangiz, yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ketingizda yaxshi hayot kechirasiz. Bo'ldi, qiling. Ergash aka, gapingizni eshitish ham xohlamayman. Bu nima deganingiz? Men hech qachon oilamdan ajrashmayman. Oilamdan voz kechmayman. Qayerdan oldingiz bu gaplarni? Uzr, kechiring. Men borishim kerak. Iltimos. Shayda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadajon, yaxshimisizlar? Rahmat. Yaxshi ishlayapsizlarmi? Rahmat. Ha, anu go'rsoqda nima deyapti? Qarzini so'rayaptimi? Ha, ularmi? Yo'q, o'zlari hol ahvol so'radilar. Ha. Nimani gaplashdinglar buncha? O'zlari shunchaki qarzlarini so'raganlari yo'q. Issiqqina ovqat olib keluvdim. Keling, dadajon, yeb olasiz. Ha, mayli, olib boravering. Ke, bolam, sen ham yeb olgin. Kela qolinglar. Bobo, yuring. Ha, mayli. Thank you.
Ayıcan. İyi. Vay meni asal kızım. Meni erke kızım. Güzel kızım. Meni melekim. Farıştam. Sabriye kızım. Hamamını yakında humaranı çömdür vagin. Hop mu balam? Kiyenkin ki günüce sen özenim çömül vagin. Hop boladı. Meni kızım. Dünyadaki en güzel kız. Meni büyüğü bar kızım. Opa. Asal kızım. Şeydo. Labi opa. Endi seni kızını hiç qanday suv tozalolmasa kerak. Kızın ham o'zinga munosib. Bu nima deganingiz opa? Meni kızım hammalik qanday pok bo'lsa, u ham xuddi shunday pok. Bilaman opa, menda alamingiz bor. Chidab kelyapman. Ammo qizlarim haqida yomon gapirishingizga yo'l qo'ymayman. Nima qilasan? Yolg'onlaringga qachongacha ishontirmoqchisan, a? To'g'ri opa. Xatolarim bordir. Ammo zarracha yolg'onim yo'q hayotimda. Qizlarimga ishonaman. Ha, qizlaring ishonchingni oqlayapti. Hammasi sen rejang bilan ketyapti. Qizing sendan farqli o'laroq boy yigitni boshini aylantiribdi. Nimalar deyapsiz? Meni yomon ko'rsangiz ham, Xudoni oldida tuhmat qilishdan qo'rqmaysizmi? Hey. Xudodan qo'rqishini sen gapirmagin, xo'pmi? O'zing-ku oilali erkakni boshini aylantirib olgan. Qizing shu yoshida bo'ydoy yigitni aylantiribdi. Yana bir marta menga qo'l ko'taradigan bo'lsang, mana shu qo'llaringni sindirib olaman. Sabr qilsam, allaqachon tulib bo'lgan. Bu yerdan seni ham, qizlaringni ham izini quritaman. Oyjon, nimaga unaqa dediz? Qo'rqib ketdim. Sen aralashma. Amaki, arizangizni qaytarib ola qoling. Nega endi? Nega endi o'g'limga arizasini qaytarib olishini aytishim kerak? Nega? Axir o'g'limni burni singan. Ha, burnini esa o'sha sindirgan, o'sha bola. Ha, shunday. Ammo janjal nimadan chiqqanini bilmaysiz-ku axir. To'g'ri, qonunan mijozim jazo olishga haqli. Ammo jamiyatda axloq me'yorlari ham bor-ku. Xo'sh. Ha. O'sha kuni o'g'lingiz spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan. O'rtoqlari bilan birgalikda bir qizni yo'lini to'sib, unga zo'ravonlik qilishga uringan. Mijozim esa u qizga yordam berishga uringan. Bunga qanday qilib ishonaman, a? Amaki, o'sha do'konga chiqqan qiz meni o'rtog'im bo'ladi, amaki. U bola esa meni do'stim bo'ladi. Uni ham otasi sizga o'xshagan boy, amaldor odam. U ham otasidan foydalansa bo'lardi. Lekin Farhod hamma narsaga o'zini kuchi bilan erishgan bola. Maktabda o'qituvchi bo'lib ishlaydi, o'zi ijarada yashaydi. Kechki payt dugonam nonga chiqqan bo'lgan. Sizni o'g'lingiz bo'lsa, mast alas holatida dugonamga tashlangan. Farhod esa bu holatni ko'rib qolib, dugonamga yordam bergan xolos. To'g'ri tushunishga harakat qiling vaziyatni. Bir yigitning ojizani himoya qilgani uchun jazo olishini istasangiz, mayli, nima ham derdik. Lekin o'g'lingiz tengi bir yigit hayotiga befarq bo'lmaysiz degan umiddaman. Bilaman. O'g'limni biroz sho'xligini bilaman. Lekin vaziyat shunchalik bo'lishini bilmagan edim. Amaki, arizangizni qaytarib ola qoling, iltimos amaki. Xo'p, hoziroq o'g'limga qo'ng'iroq qilaman.
arizasını qaytarib oladi. Rahmat amaki, to'g'ri tushunganingiz uchun. Yoshligingizdagi rasmlaringizni ko'rsating, opajon. Hozir ko'rsataman. Qara. Mana. Ko'ryapsanmi? Mana. Bu ham chiroyli ekan. Yoqdimi? Voy, mamunisini qaray. Juda ham chiroyli tushgan ekansiz. Ko'rdim, hammasi to'yib ketdim. Jonimga tegdi. Nima bo'ldi, voy? Tinchlikmi? Ha, tinch. Har doimgidek o'sha mishmish. Yana Saidapam bilan tortishib qoldik. Parvo qilmang, oyi. Ahamiyat bermasdingiz-ku. Bu safarga esa oshib tushdi, bola. Men o'zim uchun hammasiga chidayman. Sizlarga yomonlik tilashsa, chidab tura olmayman. Bilaman, oyijon. Bolam, bu uyda boshimizni tik ko'tarib yurishimiz uchun hech qachon xato qilmasligimiz kerak. Ayniqsa sizlar ikkalinglar. Yorug' yuz bilan mana shu uydan kelin bo'lib chiqib ketishinglar kerak. Ha, hammamiz kelin bo'lamiz. Bolajonim. Avvallari opalarim, keyin esa men. Men hammadan ham chiroyli kelin bo'laman. O'zimni go'zal qizim, o'zimni malikam. Ha, sen hammadan ham chiroyli kelin bo'lasan. Yaqinda Sabriya opa ham kelin bo'ladi. Ha, bolam. Oz qoldi. Yorug' kunlar juda ham oz qoldi. Juda ham odamni qo'rqitib yubordilaringda. Ha, endi shunday bo'lib qoldi-da, Asqar aka. Ha, mayli, yigitchilikda bo'lib turadi. Mana, yoningizda o'tiribman-ku. Sen-ku mayli, ayniqsa Zaynab qo'rqitib yubordi. Yuragim chiqib ketdi-ya. Ular uch yigit bilan yuqalashib ketishdi. Keyin esa men uyga ketdim. Tuni bilan nima qilishni bilmay chiqdim, amaki. Xuddi hozir eshik taqillab ular kirib keladigandek. Vaqt qanchalar sekin o'tishini o'shanda bildim. Bo'ldi, mana endi hammasi ortda qoldi. Xavotir olmang. Xo'p. Buning uchun sizga katta rahmat. Lekin Farhod akam nega chiqmadi aka? U bilan bog'liq ba'zi muammolar bor. Shular hal bo'lishi bilan albatta chiqadi. Undan shikoyat qilgan yigitlarning arizasi bo'yicha hali ish yopilmagan. Hozir advokat shu ish bilan shug'ullanyapti. Tez orada u ham yonimizda o'tirgan bo'ladi. U yer qanaqa joy ekan o'zi? Uf, o'zi Farhod akam uydagi muammolar bilan siqilib yurgandi. Endi bu masala. Hammasiga men aybdorman. Do'konga chiqmasam bo'lar ekan. Mana bahonada akalaring seni qanday yaxshi ko'rishini bilib olding. Aka. Ha, Zaynab qizim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Va alaykum assalom. Keling. Qanaqasidan beray? Shippaklar nech bo'lmadi? Ayollar kimmi? Kimga? Qanaqasidan beray? Mana bu. Mana. Voy, buni chiroyliligini. Yaxshi sifatli oyoq kiyim. Xuddi sinim yasalgan. Mana bu. Nech pul bu? Bu 70,000. 70,000. Molni sifat yaxshi bo'lgani uchun puliga yarashadi, aka. Qimmat ekanda. Yo, ukam. Puliga yarasha narsa olyapsiz. Pulim yetmas ekan, mayli amaka. Keyin olib ketarman pulim bo'lganda. To'xta.
Kim gömaktısan bunu? Singlim yalayotgandim. O'zi bugün hiç narsa sotganim yok. Savdoyim bo'lgani yok. Nima bo'lsa bo'ldi. Mayli. Pulingiz qancha edi? Yetganicha bering. Qolganini tashlab ketarsiz. Hayyo rahmat amaki. Keyin olib ketarman. Yana 2-3 kun pul ishlab, o'shanda olib ketarman amaki. Yo, men chin ko'ngildan sizga aytayapman. Men singlingizni juda ham yaxshi ko'rishingizni ko'rib turibman. Bir umr bolalar uchun narsa sotayotgan bo'lsam. Lekin bilasizmi? O'zim bolaga zorman. Shuni ola qol. Buni senga chin ko'ngildan beryapman. Singling duo qilsa bo'ldi. Xo'pmi? Meni tushundingmi? Shuni olaver. Puling yetkancha beraver. Qolganiga roziman. Unday bo'lsa rahmat amaka. Qutiga solib beraymi? Ha, mayli. Qani berchi? Mana. Mana ukajonim. Mana amaka, faqat rozi bo'ling. Men roziman. Singling yaxshilikka kiysin. Rahmat aytganingizga. Mayli, yaxshi bor. Bu kutilmagan ko'ngilsizlik meni ancha o'ylantirib qo'ydi. Tuni bilan Zaynab qanday ahvolda o'tirganini o'ylab hali ham qo'rqib ketyapman. Bunday paytlar odam yolg'iz qolmasligi kerak. Mehri, shuning uchun sen uyingdagilarni ko'ndir. Tezroq olib kel. O'zim ham ularni tezroq olib kelmoqchiman. Qishloqda ham ahvol yaxshi emas. Ammo bobomni bilasiz-u, rozi bo'lishlari juda ham qiyin bo'lyapti. To'g'ri aytasan, kattalar yangiliklarni qabul qilish qiyin bo'ladi. Ammo sekin-sekin o'rganib ketadi. Ota-ona bolalar bilan birga bo'lsa, ko'ngli tinch bo'ladi, xotirjam bo'ladi. Bildingmi? Ha. Bobom bizni deb bir umr tinib tinchmadi. Keyin momomni vafotidan keyin uylanmadilar ham. Mana ancha yillardan beri bir o'zlari yolg'izlar. Faqat biz bilan ovunadilar xolos. Mehr, nima bo'lsa ham ko'ndirib olib kel. Mana, kelsa men bilan chaqchaqlashib o'tiradi. Ikki chol birga o'tiramiz. Sen ularni tezlat, xo'pmi? Hali uy joyini o'rniga qo'yishimiz kerak. Seni uylantirishimiz kerak. Rahmat. Asqar amaki. Sog' bo'ling. Bu yaxshiliklaringizni unutmayman. Shunda salomat bo'ling. Ko'p yaxshiliklar qildingiz. Rahmat. Xo'p. Sog' bo'ling. Voy Sabriya. Ko'z tegmasin. Bolaga juda yaxshi qaraysan-a. Mabodo bo'yingda bo'lib qolgan bo'lsa ham, bemalol iplab ketasan. Bu nima deganingiz? Tushunmadim. Sen hamma baloni tushunasan. Faqat onangga o'xshab pismalarcha hal qilasan. Onam haqida yomon gapirmang. Hey, o'sha seni onang suyuqoyoq. Xotini bor erkakni boshini aylantirib olgan yengiltak. Onam otam olib kelgan uchun bu yerga kelgan. Otam esa onamni sevgani uchun olib kelgan. Balki majbur bo'lgandan olib kelgandir. Thank you.
Zaynab. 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 Nega Zaynab bugun g'alati bo'lib yuribdi? Kecha mendan juda xavotir oldimikan? Mana bugun yonidaman-ku. Nega hali ham chehrasi ochilmayapti? Farhod uchun shunchalik qayg'urishi mumkinmi? Ya assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom bolam. Charchamadingizmi? Ha, nima qilib yuribsan? Ha, endi shu desiz, ozgina chiqib qo'ygan pulim bor edi. Ha, endi bolada, dugonalarda ko'rsa, kigis keladi, ogis keladi. Siz berarsiz dada. Voy bolam. O'zim o'rgilaysan dan jon bolam. Sen o'zing olib keldingmi, ha? Ha. Bolam. Bo'lmasa o'zing ber. Yo'q, u sizdan so'radi dada. Sizdan kutyapti siz olib berishingizni. Xursand bo'lib yursin. Ko'ngli o'ksimasin. Men sizni bolalaringizni ko'ngli o'kishni istamayman dada. Endi bunday. Sen buni meni nomimdan, hammamizni nomimizdan singlingga berasan. Xo'p. Kim berishi asosiysi emas. Asosiysi uni xursand bo'lishi. Xo'p bo'ladi. Tushundingmi? Xo'p bo'ladi dadajon. Rahmat bolam. Rahmat. Alo, ha Oydin. Valaykum assalom. Rahmat. Yaxshimisiz? Charchamadingizmi? O'zingiz qanaqasiz? Ha. Rahmat. Biz tinch yuribmiz. Xudo xolisi, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Advokat masalasi nima bo'ldi? Ha. Yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, yangilik bo'ladi. Ha. O'zim sizga xabar beraman. Xavotir olmang. Eng muhimi, siz o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'pmi? Xo'p, xo'p, mayli, gaplashamiz. Mayli. Bo'pti. Zaynab. Zaynab. Ha, Labbay aka. Yaxshimisan? Ancha yaxshi. O'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p. Opa, nimalar deyapsiz? Men bu yerga hech qanday majburiyat bilan kelmaganman. Bir yigitni sevgisiga ishonib kelganman bu xonadonga. Senmi? O'zing o'ylab topgan ertagingga qizlaringni ishontirmagin, xo'pmi? Men hammasini bilaman. Balki qizingga ham erkaklarni boshini aylantirib uylanishga majbur qilishni o'rgatayotgandirsan, ha? Ovozingizni o'chiring, opa. Qizlarimga quruq tuhmat qilmang. Menga ishonmasang yana qizingdan so'ra. Sabriyaxon, hali onangga aytmadingmi? Davron savdogarning o'g'lini boshini aylantirib yurganingni. O'ylab gapiryapsizmi? Nima, bir maktabda o'qisa, salom alik qilsa, yotib yurgan bo'ladimi? Ana, qizingni o'zidan so'rab ko'r. Ona bola rol o'ynashni juda qoyillatar ekansizlar. O'zing o'ynagan rolni 20 yil o'tib mana qizing o'ynayapti. Bu yerda eng mahoratlisi o'zingizsiz. Kiprik qoqmasdan tuhmat qilishingizni qarang. Xorma bolam, xorma. Yaxshimisiz, bobo? Rahmat bolam. Charchamayapsanmi o'zing? Yo'q, charchamayapman. Boya singling uchun tufli olib kelib, dadangga berganingni ko'rdim. Ko'nglim tog'dek ko'tarildi.
Mana shunaqangi oqibatli bo'linglar, bolam. Men xotirjam ketaman. Ha, bu nima deganingiz, bobojon? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ey, meni esa ko'p narsa o'ylantiryapti, bolam. Novoy xonaning ishi yaxshi emas. Qarzlarni to'lolmayapmiz. Akang bo'lsa shaharga kelinglar deb qo'ymayapti. Men esa oyog'im tortmayapti, bolam. Dadang mendan o'tib bir gap ayta olmaydi. Ikki o't orasida bechora. Ketish qarori hali aniq emas, dodajon. Agar siz xohlamasangiz, shu yerda qolamiz. Yo'q, bolam. O'zim uchun o'zgalarning istagiga qarshi borishga noto'g'ri bolam. Ha, unda boshqalar ketaversin. Biz shu yerda qolamiz siz bilan. Novoyxonani ham egasiga topshiramiz. Boshqatdan quramiz birga. Ijara pulini ham to'lamaymiz. Yoshim bir joyga borganda bolalarimdan, nevaralarimdan ajrab yashash oson emas. Qani endi hech bo'lmasa bittagini to'yini ko'rganimda xotirjam ketardim. Bilyap, qizim, gapir. Guldek tozaman degin. Endi uni sutdek tozamasligini hamma biladi. O'zingni ishontirmoqchimisan? Qizim, Doston bilan oramizda hech narsa yo'q deb aytgin. Jon qizim, gapir. Hey, yolg'on gapirishga majburlamoqchimisan? Undan ko'ra yigitni qo'ldan chiqarmasligini rejasini tuzaylik. Bo'ldi, qiling, opa. Ovozingizni o'chiring. Agar yana bir og'iz gapirsangiz, o'zimga javob bera olmayman. Qizim, gapir. Gapir, jon bolam, gapir. Yolg'on deb aytgin. Bir umr jim yashab, men nima topdim? Men qilgan xatolarni sen takrorlama. Gapir, jon qizim, gapir. Iltimos, gapir. Oy, qizim. Yolg'on deb ayt. Jon bolam, yolg'on deb ayt. Biz do'stam bilan bir-birimizni sevamiz. Sevamiz. Sen qiz, nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Ha, oy. O'ylab gapiryapman. Ko'nglim Dostonda. U ham meni sevadi. Sevadi. Axir sen hali bo'lasan-ku. Men bir umr yomon nom bilan yurdim bu qishloqda. Hammasiga chidadim. Nima uchun? Bir kun kelib, mana shu qishloqda boshingni ko'tarib yurishing uchun. Sen o'ylab gapiryapsanmi? Men yomon ish qilmadim. Sevish axir ayb emas-ku. Ayb emas. Lekin men uchun ayb bo'ldi. Sen uchun ham ayb bo'ladi. Bizni nomimiz qora. Eshitibsanmi? Qora. Bu jamiyatda aybsiz aybdormiz. Chunki men ikkinchi xotinman. Sen ikkinchi xotin tuqqan qizsan. Menga boshqalar nima deyishi muhim emas. Doston aka ham bunga ahamiyat bermaydi. Yana Doston deydi-ya bu qiz. Lekin Doston ota-onasi uchun muhim. Bugundan u bilan uchrashishni to'xtatasan. Eshityapsanmi? Unut! Unut! Dada mana shu eshikdan kelgan sovchilarni qaysi birini tanlasa, kimni tanlasa, o'shanga tegasan. Ungacha sen xato qilishga haqqing yo'q! Haqqing yo'q! Haqqing yo'q! Men o'sha xatoni qilib bo'ldim! Endi orqaga yo'l yo'q! Ana endi o'sha sovchi ham Doston akadan keladi! Faqat Doston akadan! Nima? Yolg'on demak! Yolg'on dem! Yolg'on dem! Nima qilib qo'yding? Ahmoq qiz!
Menga hech kimni duxi ham yetmagan. Tushundingmi? Buni qishlaringni qilmagan man kelib kerak bo'ladi. Nima qilasan, ey? Sen ham, qizing ham bu qishloqda bosh ko'tarib yura olmaysizlar. Sochiqqa ham uyimizda biror arzigulik narsa yo'q. Bir narsani tushun. Bular baxtli bo'lish uchun yetarli emas. Men sotganlarni qismati nima bo'lishini bilasan. Iltimos, keyin gaplashinglar, tushuntirib beraman. Qachon? İltimos, tushuntirib beraman. Kechki payt, iltimos.